Muzlak ekan. Aziz do'stlar, kommentariyada "Aka, bu qanaqa choy? Мороженое solib qo'ydingiz-ku" deb so'rashibdi. Bu ягодный mevali choyda haqiqiy mevani ezib, maydalab, свежий holatda katta gradusda muzlatilgani. Bu 30 sekund ichida eriydi qaynoq suv bilan deb yozib qo'yilgan. Biz bu ягодный choylarimizni qora choy bilan, сахарный сироп bilan shirin qilib bersak, masalan, bir o'zgacha ta'm bo'ladi. Bu Rossiyani Чистая Линия kompaniyasidan olib kirilgan. Xudo xohlasa, man buni diler akalar nomerlarini qoldiraman. O'zinglar murojaat qilib, magazininglarga, o'zinglarni shunaqa choy sotadigan shoxobchaniga, kafega bo'ladimi, bemalol murojaat qilib sotib olishinglar mumkin akalardan. Man masalan, mana malinaligi, ягодный чай, mango, marakuya, apelsinim, bu eng ko'p xato ketadigan. Masalan, apelsin laymaligi, bunisi malina, брусника и чабрецом deyilibdi. Xullas, o'rmon mevalari. Mana shu to'rt xil assortiment bor. И bizda yana qo'shimchasi, man o'tgan safar ko'rsata olmadim. Mana desert bor, mevali desert. Bu мороженое emas, bu молочный продукт emas, ya'ni sutli mahsulot emas, мороженое ga o'xshatib qo'yilmagan. Кислый сладкий deydi. Bu masalan, mana qulupnayli va marakuylik ekan. Bismillah. Ba'zi odam endi кислый сладкий mahsulotlarni yaxshi ko'radi. Qish kunda ham iste'mol qilsa bo'ladi. Bismillah. Mevani o'zi bo'lgani uchun juda yumshoqligi bor, muzlagani bilan qattiq tosh bo'lib erib ketmagan. Barchani bu yangilikdan boxabar qilgim keldi. Murojaat qilib, bizdan ham sotib olishinglar mumkin. Xudo xohlasa, akani nomerlarini o'zlarining kanalida описание da qoldiramiz.